hayot kitobimni bexos varaqlab. Men o'tgan umrimga achinmay qo'ydim, tabassum o'rnida kuldim charaqlab. Suyish kerak bo'lsa, telbacha suydim, kiyganim ipakni chitma yo kimxob, yurak og'ushidan qilmabman parvo, mening og'ushlagan hayotni oftob yangi qo'shiq talab. Unga har sabah men o'tgan umrimga achinmay qo'ydim, hech kimda ko'rmayin umrimga o'xshash, suydim, erkaladim, qayrildim, kuydim, izzat nima bildim, shuda bir yashash. Salqin saharlarda bodom gulida, binafsha labida yerlarda bahor, qushlarning parvozi, yellarning nozi, baxmal vodiylarda, qirlarda bahor. Qancha sevar eding bag'ri bahorni, o'rik gullarining eding maftuni. Har uyg'ongan kurtak hayot bergan kabi, ko'zlaringga surtib o'parding uni. Yana bahor kelib, seni izlab yurdi, kezdi sarasin, qishning yoqasidan tutib so'radi seni, ul ham yosh to'kdi-yu, chekildi nari, seni izlar ekan bo'lib shabboda, yozib ko'rsatay deb husn ko'rkini, yashil qirg'oqlarni qidirib chiqdi. Bahorga burkangan sen sevgan elda, ovozing yangradi jo'shqin zabardast, o'lmagan ekansan jonim sen hayot, men ham hali sensiz olmadim nafas. Hijroning qalbimda, sozing qo'limda, hayotni kuylayman chekinar alam, tunlari tushimdasan, kunduz yodimda, men hayot ekanman, hayotsan sen ham.